Hammaylarga assalomu alaykum akalar. Bugun Smesh Mustafa akani akkauntlarda open case qilamiz. Birinchi bo'lib sekin 100 sekni tasha oldik. 685 100 sekni. Xo'p, endi sekin boshlaymiz. 40 100 sekga birinchi aylantirib ko'ramiz. Qani. Uf, default ne narsa? Default. Endi 363'ye aylantirib ko'ramiz nima chiqarga. Davay, mumiya. Brat, tashlayapti. Hop, uy, birinchisiga vampir tushib berdi-yu. Gap-yu. Vashi gap-yu bor-u. Faqat yusimiz yana bitta 10 talik ketmasa-ga. To'xtanglar, boshqatdan tashlatib olaylik, hozir videoni davom bo'ladi. Mana akalar 100 sekni ayamasdan yana 945 100 sek qoldi 100 sekimiz ana. Endi yana bosamiz akalar mana 10 talik. Qani. Hop. Mashinasi yoqmaydi. Uf. Vay, shlyapa. Oy. Lekin boru menga alam qilar edi. Bu hozir Mustafa akaning akkauntlari bo'lganligi uchun. Alam qilmayapti-yu, lekin menga 363ga tushmasa yomon alam qilar edim. Mayli, vampir oldi, yana bitta ochamiz. Hop, bratlar, tashamaydi bu bo'lar. Hop. Davay, mumiya. Voy. Vampir boshiga berdi. Bermadim unga ham. Yana 10 talik ketmasa ekan, 100 emas. Yana 10 talik ketmaydi. Yana tasha olamizmi? Xo'p, akalar, hozir tasha olaylik bo'lmasa. Xo'p, akalar, 100 sekni tasha to'yamiz. Xudo xolisi. Oppa, siras tushdi. 2100 sek. Qani 700 sekni ayamaymiz, mana shu mumiya srochni kerak. Qani bittali ochib olaylik, jinoy berarga. A, default bilib turdim, default. Normalni nima narsa bersin? Munistan bermasa kerak. Pushni bir kupon, kupon berdi. Oldindan. Xo'p. Bunga ham bermadi. Davay, mumiya ver. Davay, pavak, mumiya ver. Skilluzi bu uchun. Davay, o'zbek sila bo'lsa bitta mumiya bersin. Davay, pavak, o'zbek sila hamma bo'ladi. O'zbek sila bo'lsa davay. Bitta mumiya. Voy boru, mumiya tushib berdi. Voy bolla, boru. Itoman o'zbek siyosat bolla. Pabratski chatga yozamiz, o'zbek siyosat yozamiz. Nima qas bo'lmagan boru. Voy sraz ochib yoramiz yana. Ber, inferno. Ayo, bermayapti inferno. Lekin u inferno kerak ham qolmadi. Akala vampir oldik, mumiya oldik. Vay boru, shuncha narsa oldik, uji yetadi deb oldi. Shu gap yo'q, lekin boru, tushib berganini qaranglar akalar. Hop, menga hech nima bermayapti uji. Chotda bizaga hech nima tushmayapti. Mana bersan, inferno. Kuch marta bosib tashlash kerakmikin sizga? Hop. Bera qo'ysa-chi endi inferno jalkam pavl. Davay inferno. O'zbek sila bo'lsa inferno ver. Davay. Vay bermayapti o'g'illar va shey pavl. Davay mayli yana bitta. Davay. Okeylar, videoni ozgincha yarimini kesib tashladim. Chunki shuncha keys ochdi menimcha ular qiziqmas deb bildim. Chunki shuncha keysga ham inferno bermadi. Lekin 2100ga vampir bilan mumiya oldi. Bu menimcha juda ham zo'r. Videoni ko'rgan hammaga rahmat. Kanalga obuna bo'lib, xo'sh esingizdan chiqmasin. Telegram kanalimizga obzatni ma'lumot qo'yamiz. Shunchaki va sizga uzuvani kanalga obuna bo'lasiz.